Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar, sizdan yana har doim bidek Sardorbek o'zlanib. Siz videoni boshida qisqagina ko'rgan mototsikl ish Jupiter 5 ajoyib sostenadagi mototsikl, hozirgi kundagi manzil, sotiladigan manzil Qashqadaryo viloyat Chiroqchi tuman Chiyalida ekan. Albatta akamizning telefon nomerlari ekranda bo'ladi, hozir videoni to'liq ko'rib o'sha mototsikl yo'qsa aloqaga chiqib savdolashib sotib olishingiz mumkin. Ustak akamiz ekan. O'sha yangi probegi 14 ming km uzunni radnoy probegi bilan olib kelgan ekan, shu bizga aloqaga chiqib qo'yib bering deganda biz chiqaryapmiz. Albatta videomiz yoqsa like'ni bosing, kommentariyada izohlarda fikringizni qoldiring. Qani do'stlar, videoni ko'ramiz, like'ni bosamiz. Boshladik. Do'stlar, mana bitta like'ni bosib videoni boshlab oldik. Mana siz ekranda ko'rib turgan ish Jupiter 5 ajoyib sostenada, hamma joyi radnoy deyilibdi. Hech qanday almashgan detallar yo'q. O'zingiz mototsiklga ko'rib baho berishingiz mumkin. Mototsiklni yaxshi tushunadiganlar buni juda ham yaxshi biladi. Xo'p, sostenasini ko'rib turibsiz, kraska toza deyilibdi. Umuman bir kraska tekkan joyi umuman yo'q. Hamma joyi radnoy kraskada turibdi. Sostenasi yaxshi. Xullas, balonlari ham o'ziniki, xullas, probeg, radnoy probegi o'ziniki 14 ming km deyilibdi. Ajoyib sostenada bemalol ma'qul kelsa savdolashib sotib olishingiz mumkin. Manzil aytib o'tgandek Qashqadaryo viloyat Chiroqchi tuman Chiyalisida ekan. Ekranda nomerlarni qoldiramiz akamizni, qo'ng'iroq qilib savdolashib sotib olishingiz mumkin. Narxi aytilishi 15 million so'm deb aytilmoqda, albatta yana kam bor kelishtirib beriladi. Faqat do'stlar, realni oladigan xaridor kerak. Qiziqadiganlar bo'lsa, mana o'zi ko'rib turibsiz 14 ming km o'zini radnoy probegida turibdi. Bunga o'sha qiziqadiganlar albatta topiladi oramizda. Marhamat do'stlar, qiziqadiganlar bo'lsa aloqaga chiqing, savdolashing, sotib oling. Endi esa navbatdagi sotiladigan ish planeta ishqibozlari uchun yana ish planeta 5 tadan ko'rsatib o'tamiz. Albatta bitta-bitta like'ni ayamang. Do'stlaringizga podelitsiya qilib qo'ying, ajoyib qiziqarli videorolik bo'lyapti. Davom etamiz do'stlar. Navbatdagi sotiladigan ish, o'zingiz ko'rib turibsiz, yili 1994-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozirda Qashqadaryo viloyat Kasbi tumanida ajoyib sostenadagi mototsikl surishni pul zarurligi uchun sotilmoqda. Xullas, ko'rib turibsiz, buni ham ajoyib qilib sostenada ajoyib saqlangan mototsikl narxi egalari tomonidan 5 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, narxlarni yana kelishtirsa bo'ladi. Albatta, buning uchun ekrandagi nomerlar orqali egalari bilan bog'laning, savdolashing, sotib oling. Marhamat do'stlar, ajoyib mototsikllarni ko'plab kommentariyada so'rashdi, mana biz chiqaryapmiz. Siz like'ni bosib kommentariy yozib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lamiz. Davom etaveramiz. Shunday ishlardan ko'rsatishda davom etamiz. Navbatdagi sotiladigan yana bitta ish planeta 5. Ish planeta ishqibozlari juda ham oramizda ko'p. Shuning uchun ish planeta 5 tadan ko'rsatyapmiz. Yili 90-yil, 1990-yil, hozirda Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida ajoyib sostenasi holati, ajoyib holatda o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Balonlarni ham holat yangi ekan. Xullas, hamma joyi chotki. Olasiz, xarajat qilmaysiz, faqatgina minasiz. Narxi endi ozgina qimmatroq, 15 million so'm kam bor deb aytilmoqda. Albatta 15 millionga hech kim aytgan narxga sotib olmaydi. Bemalol savdo qilib sotib olishlaringiz mumkin. Marhamat, qiziqadiganlar uchun ekranda telefon raqamlarini qoldiramiz. Qo'ng'iroq qiling, savdolashing, sotib oling. Marhamat do'stlar. Davom etamiz do'stlar. Yana bitta ish planeta 5 sotiladigan. Yili 1988-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozirda Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumanida surishni sotiladi. Hamma joyi radnoy, xo'p, yaqindagina hamma joyi motor korobkalari remontdan chiqib, bir sira ko'rib chiqilgan. Siz olgandan keyin umuman atkaz qilmaydi. Faqatgina haydaysiz. Hamma joyi nahadu deyilibdi. Ajoyib sostenada narxi endi egalar tomonidan 10 million so'm deb aytilmoqda ushbu mototsiklni. Albatta do'stlar, yana kelishtirib olaverasizlar. Marhamat, qiziqadiganlar bo'lsa ekranda telefon raqamlarini qoldiramiz. Hozirroq egalari bilan bog'laning, savdolashing, sotib oling. Marhamat do'stlar. Navbatdagi sotiladigan Jupiter 5 ishlab chiqarilgan yili 1991-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozirda Shahrisabz tumanida surishni sotiladi. Xo'p, sostena zo'r deb bezatkaz ishlaydi. Realni oladiganlar telefon qilinishi iltimos qilinibdi. Narxi 6 million 200 ming so'm deb aytilmoqda egalari tomonidan. Albatta yana kelishtirib berilsa kerak. Iltimos, faqat realni oladiganlar qo'ng'iroq qilinsin. Behudaga egalarini qo'ng'iroq qilib bezovta qilmang. Lekin sostenasi ajoyib deyilibdi. Yurib turibdi, eng muhimi o'rlasiz, haydaysiz, ortiqcha pul rasxod qilmaysiz do'stlar. Marhamat do'stlar, orangizda shu mototsiklga qiziqadiganlar bo'lsa
Qo'ng'iroq qiling, sinovlashingni sotib oling. Bizning videolarimiz yoqqan bo'lsa, bir dona like va bitta chiroyli kommentariya bilan bizni poddeshka qilishni unutmang. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Omad do'stlar.